Assalomu alaykum, bizni Instagram kuzatuvchilarimiz, sizni ko'rib turamizdan yana bir bora xursandmiz. Barchangiz guvoh bo'lib kelmoqdasiz. Biz shahrimizdagi 1417 uchar taksi kompaniyasi bilan birgalikda, hamkorlikda video roliklar tayyorlab kelmoqdamiz. Shahrimizda ham tobora og'izga tushib, bir ko'tarilib borayotgan kompaniya. Qani, bu kompaniyada boshqa kompaniyalarga qaraganda nechuk afzallik tomonlari, nechuk qulay tomonlari borligini hozir 1417 kompaniyasining rahbari Ro'zimboydan so'rab bilib olamiz. Assalomu alaykum, 1417 taksi kompaniyamiz mijozlari. Ag'abek ham aytgan edim, bizlar boshqa kompaniyaga qaraganda ustuvorligimiz, birinchi ustuvorligimiz deyarli hamma yerda mashinalarimiz yetarli. Mijozlarimiz qisqa raqam 1417 ga telefon urgan vaqt 2 minutda yanında bo'ladilar. Bonuslarimiz ham mavjud. Birinchi vizitga 500 so'mdan bonus beradi, ikkilanchi vizitga 300 so'mdan bonus beradi. Play Marketda ilovamiz ham bor. Yosh kattalar 1417 qisqa raqamga telefon urib zakaz etsalar ham bo'ladi. Yoshlar uchun Play Marketda ilovamiz ham mavjud. Play Marketda qanday yangiliklar, qanday qulayliklar mavjud? Play Marketimizda mijozlarga qulaylik taraflarimiz, o'zlari xohlagan turdagi mashinalarni zakaz etib biladilar. Yana ham ustuvorligi, mashina telefonda zakaz bergan vaqt ilovadan o'zlari ko'rib o'tiradi. Yanada endi bir yangiliklar yo'qmi hozirda? Yana yangiliklarimiz, xudo xohlasa, yangi bozorda ish faoliyatimizni boshladik. Nasib bo'lsa, ish faoliyatimizni kengaytirib, Urganchga challi 1417 uchar taksi kompaniyamizni donitamiz, xudo xohlasa. Demak, do'stlar, mana ko'rib o'tganingizdek, endilikda 1417 kompaniyasi Yangi bozor qishlog'ida ham o'z faoliyatini olib bormoqda ekan. Demak, Yangi bozor qishlog'ida yashovchi fuqarolarimiz bemalol 1417 ga bog'lanib, kechami, kunduzmi, kunning istalgan vaqtida bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz berib, 1417 xizmatidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, o'zingiz xohlagan vaqtda, albatta, bonuslardan foydalanib, manzilingizdan manzilgacha bepul yetib borishingiz mumkin bo'ladi ekan. 1417 sizning qulayligingizni kafolatlaydi. Biz bilan bo'lganingizdan juda ham xursandmiz.